shunday qaramang dada. Nima qilding? Yaramas nima qilding? Sal bo'lmasa u keyin o'ldirarding, bilasanmi? Eshitdim, shunaqa ekan. Shunaqa ekanmi? Bor gap eshitdingmi? Mahallaga begonaman. Kim qayerdaligini bilolmadim. Kuzgun, u yerga nega o't qo'yding? Javob ber. Nimadir degin. Kecha bir, bugun ikki. Nega bunday qilding? Dila, juda charchaganman. Uyinga bor. U keyni o'ldirarding, ahmoq. Ta'sir ham qilmaydi. Toshmisan, nimasan? Seni taniy olmayman, Kuzgun. Sen kimsan? Sen kimsan? Kim? Bas qil. Bo'ldi, jim bo'l. Kim bo'lsam kimman? Nega atrofimni o'rlashyapsan? Nima haqqing bor? Sen kimsan? Kimsan aslida o'zing? Hech kim. Tinch qo'y meni. Tinch qo'y, uzoqroq yur. Dadang nishchilardan biriman. Bor gap shu. Ular bilan qanday muomala qilsang, men bilan ham shunday qil. Umuman shu qiyin bo'lmasin. Yaxshi. Ket endi. Keta qol. Boshqa bu yerga qadam bosma.